Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hozir biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda shaharlarda biz Madina Munavvarada biz mana shu hozir orqamdagi ko'rib turgan tog'laring bu Uhud tog'i Madina Munavvaradagi eng katta tog' Uhud tog'i. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytganki, men Uhudni yaxshi ko'raman va Uhud meni yaxshi ko'radi degan. Endi nima uchun bu kishi bu tog'ni yaxshi ko'rganlarki, chunki bu tog'da mushriklar bilan jihod qilganlar. Kimasiga bir chiroyli gapda aytmoqchimanki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam xulafay roshidinlar bilan Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar ibn Xattob bilan shaha kelganlarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam mana shu tog'ga chiqqanlarda Alloh taoloning amri bilan tog' qimirlagan. Keyin siga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, yo tog' o'zingni nima qilgan Allohda amri o'sha to'xtaydi-yu, keyin yonimda ikkita sahoba bor deydi. O'shaning uchun bu tog'ni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rganlar va bizga mana shu yerga kelib ziyorat qilishligimiz sunnat. Hurmat bilan Baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh musulmonlar va birodarlar. Men hozir payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning shaharlaridan Madina Munavvaradaman. Madina Munavvarada 5 joyda ziyorat qilish bizga sunnatdan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam masjidlarini va qabrlarini va Jannatul Baqi qabristonini va Jabal Uhudni. Jabal Uhudni bu yerga kelib jihod bo'lgan paytda bu yerda 70 ta sahobalar shohid bo'lgan, shahid bo'lgan, shularni haqqiga duo qilishimiz kerak. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amaklari Amir Hamza shu yerda shahid bo'lganlar, o'shada haqqiga duo qilib ketishimiz kerak. Va payg'ambar Muhammad sollallohu alayhi vasallam jihod qilgan paytida shu yerlarda tishlari singanlar jihod paytida. Va 4-chi ziyoratimiz Masjidul Quboni va Masjid Qibla tengi. Mana shu joylarni ziyorat qilish bizga sunnatdan Madina Munavvarada. Har bitta umrachi, umraga kelgan va hajga kelgan odamlar Uhud tog'iga va Uhud tog'ida jihod qilgan shahidlari kelib qabrga kelib duo qilib ketish bu sunnatdan ibrat bo'lish uchun. Hurmat bilan Baxtiyor. Xos musulmonlar uchun Madina Munavvaradan Uhud tog'idan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.